Yashashdan umiding bormi, bola? Hop. O'chir telefonni. Ya, hozir qaytarib yuboraman. Tushunmadim, братишка. Братишка? Твой братишка дома сидит. Men akayman. Menga unaqa go'layma, bola. Ikki qoshini o'rtasiga bit turaman, mingay navigatorlar chachilib ketadi. Yashashdan umiding bormi, bola? Hop. Ko'zingni qisib yur unda. Oyog'imni tagida вообще o'ralashma. Keling, tushunmadim, нормально gapiring. Uka, senga нормальный gapirganim shu. Ненормальный gapirsam qiynalib qolasan. Ukam, esing bor ekani, понятка ng nol ekan. Telefonni uyda gaplashadi, ko'chada emas. Sen odam olib ketyapsan, kartochka olib ketmayapsan. Demak, kartochka deb o'ylabman. Ukam, hozir kartochka burningga bit turaman, hamildori burinib qoladi. Gapirib bo'ldingizmi? Допустим, продолжай. Xullas, akaxon, yashingizni hurmat qildim, aka. Odam odamdan qo'rqmaydi. Просто bizni ishimiz, aka, shundan iboratligi uchun, mashinadaligi uchun, aka, hurmat qilyapti. Agar tashqarida bo'lganda o'zimga javob bera olmasdim. O'g'il bolacha. Shu xaraktering uchun xohlaysanmi, polvon? Senga zo'r taklifim bor. Hop. Sho'pirim ishdan bo'shatganman. Shu menga ozmuncha vaqt sho'pir bo'lib berasan. Oylikdan ko'nglingni to'q qil, xafa qilmayman.